Ya издеваться qilishyapti deymanda. Hammalarga salom, sizlar bilasizlar, блядь, тупой cha, блядь. Xullas, rang ko'targan sarimiz xuddi man, ya'ni 5 ya u 5 o'ringa chiqsa, уже narigi Minecraftga o'tamiz. Bu Minecraft что-то menga yoqmadi. Juda ham g'alati. Tfu, блядь, nima ustida издеваться qilishyapti, nima bu reklamamni yo'qotyapti. Xullas, nima qilsam bo'ladi? Birinchi man nimadir bosdim va yozib tashladim. Bu qanday тупой bo'ldi? Ha, kommentariya bilan like bosib obuna bo'lib qo'ying. Endi biza 2 soat u yoqqa o'tamiz. Да, блин, momentga o'tish qanday qiyin bo'ldi. Да, do'stlar, man buni albatta telefonni olyapman. Блин, cho'kib ketdim. Hali yetmasam bo'ldi. Ketdi, buncha ko'cha Minecraft bo'lsa. Uylar biron narsa qilaylik, zerikib ketdi. Mana shu Minecraft bo'lsin. Birinchi qiladigan shundan daraja ko'tarish edi. Aha, qani bo'lamiz. Ha, yo, dalil nimada? O, bunaqa eski narsa topmayman. Hada, itamiz, Bul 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 bul. Endi bunga 2 soat kutmaydi shekilli. Так, birinchi yashaydigan narsamiz deb hozir. Bittasi emas. Верстак qo'yib olaylik bu yerda. Nima deyapti? Ne qo'yib так. Hatto bitta level oshirsak ham ko'tariladi, bizga ko'tariladi ham. Nima ustimizga keyin bitta kerakli tayyor bo'ldi. Endi biza bunaqa narsalardan birinchi кирка ishlasak ketdik. Короче, mana bitta narsa qilib qo'ying. Bizlarni yotadigan joyimiz bo'lsa. Yo'q, endi ularni oldinga qilib qo'y. Bu endi biz uchun uy bo'ladi. Так, va voy, jala, nima qilib ketyapti bu yerda? Ne издеваться qilyaptimi? Yo'q, bu издеваться ni zo'r bo'ladi. Mana tepaga chiqamiz, buni sakrash yo'q. Ha, nima bu ekan? Bu o'tib olishni. Да ну нафиг. Ой, tushmanda. Narsa olib, keyin temir olamiz. Qaranglar, temir qanday olamiz? Bitta daraja ko'tarilsa, keyin ko'ramiz. Hozir. Ketdik unda, так. Bitta yog'och qo'ygan nima? Yaxshi, ikkitani ishlatyapman. Qayerdan? Hali bir joyga ham borganim yo'q ekan. Xo'sh, birinchi omni olamiz. Faqat bitta yetarkan. Yo'q, menga кирка kerak, jigar. Xafa bo'lmayu, faqat menga bitta кирка kerak xolos. Man bilan esa o'zimga uyimga, ya'ni qilib tashlayman. Короче, mani uyim endi mana shu yerda. Да, mana bitta yo'qdi. Mana bitta uxlaydi deb o'ylamanglar, mana bitta uxlayman. Да, endi yo, dali uxlaydigan narsa. Mayli, ketdim man ko'rga. Да, mana o'sha narsa va hozir darajamizni ko'tara olamiz. Yo, daraja beradimi? Bermas ekan, plus. Ber. Plus nega bermayapsan? Mayli, bu shart emas, обязательно shartsi shart bo'lmasligi shart. Xullas, bitta so'z bilan aytganda, bo'ldi. Voy, to'xtanglar, mani boshim aylanib ketyapti. Voy, voy, do'stlar, voy, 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 to'xtanglar, to'xtanglar, voy. Hammalarga salom. Buni davoman chiqishini xohlang. Like bosib, obuna bo'lib, kommentariya yozib qoldiramiz. Buni davomini chiqaraman. Bo'lmasa keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, like bosib, obuna bo'lib, esinglardan chiqmasin.